Yangi hourglasslar yoqdimi? Judayam. Qaysi цвет? Universal ishlatsangiz bo'ladi. Ishi zo'r, a? Bitta ishlatib ko'rsatib berasizmi? Bular qisqasi новинка. Mana shu yangichasi. Vau, резкий bilindi. Qilyaptimi? Qisqasi, mana bular zakazga chiqadi, xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa, direktdan yoki Shu o'rtadagisini. Давай ko'ramiz. Fenty Beauty'niki o'xshaydimi, yo'qmi, nima deysiz? Voy, вообще ko'p anaqa qilyapman. Wow. Lekin Fenty Beauty'niki sizga tezroq Bundan yotgandi. yaxshiroq. Bundan, Bundan yaxshiroq Fenty'niki. Bu ham вообще dahshat silliq yotqizadi, lekin Fenty'ga yetmaydi. Fenty'ga baribir yetmaydi. Zo'r ekan. Точно. Hop, mana buni ichida кистlari bor ekan. Qarang buni, odam anavi chiroyiga ham qarabda oladi. Asas. Bu tarafi ham bor ekan. Anaqa такой растушевать qilishga.